42 000 dollarga ushbu xonadonimiz срочный narxga sotuvga chiqyapti. Toshkent tumani, General Ulug'bek mahallada joylashgan ushbu xonadonimiz 2 sotixli yer maydoniga qurilgan. O'rtoqlar, o'zinglar ko'rib turibsizlar, tayyor bitkazib beriladi, fasad ishlari qora suv oluvchi qoladi. Bu yoqda yashil hudud joylashgan, o'zinglar ko'rib tursanglar. Bu yoqda podval qismimiz bor. Ichkariga kirib, birgalikda sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Chiroylikkina koridor kutsa, hammasi обой yopishtirib beriladi. Bu bizani oshxonamiz bo'ladi. Oshxona ham bitkazib beriladi. Katta kenglikda mehmonxonamiz joylashgan. Mehmonxonani tagi podval bo'ladi. Isitish tizimlarini ko'ryapsizlar, hammasi batareya qilingan. Bu yoqda mana ikkinchi bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz, havo aylanishiga yetarli joy tashlab ketilgan, xom g'ishtdan qurilgan. Bu yoqda yana bitta xonamizdan ko'rishinglar bo'ladi. Bu bizani oxirgi, to'rtinchi xonamiz bo'ladi. Bu yoqdan hojatxonamiz joylashgan va санузел ni ko'rsanglar, bitqazib, tayyor holatda, обой lar yopishtirib, tayyor holatda topshiriladi shu uyimizga.